Ketingi partiyamizga mana bunaqa go'zallardan chiqadi, akalar. Videoni oxirigacha tomosha qilaveringlar. O'ta zo'r ekan, aka, xudo xohlasa bunaqasini qaydan topib. Ona bolani originalini olaman deganlar aloqaga chiqinglar, kelib qoldi. Ona bolani o'ta zo'ridan ekan. Qanaqadan topib qo'yibdilar mana bu jonivorlar. Qulog'i 22 million qidirgan obunachilarimizga bir dona olib kelib qo'ydim. Bugunga Qulog'i zo'r qiziqqanlar. Ekan, oldiga borish imkoniyati bo'lmadi, ilojim bor uzoqroqdan yaqinlashtirib olay. Boqaman deganlar aloqaga chiqinglar, katta partiyada yetib keldi, xudo xohlasa Hisori qo'yiladi. O'ta ham tiniqlaridan, polvonlaridan. Qo'chqorga qo'sh. Assalomu alaykum, qadrli chorva ishqibozlari, sovliq ishqibozlari. Bugungi xudo xohlasa to'g'li sovliqda qo'chqorga qo'shga tayyorlaridan, noyoblardan chiqarishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha tomosha qilib, like bosib, поддержка ni bosib turasizlar, xudo xohlasa narxlarni sindirishga harakat qilaveramiz. Hafta kunimizga shanba, 20-iyun. Manzilimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan video обзор imizni boshladik, akalar. Bugungi kunimiz hammamizga barakotli bo'lsin deya videolarimizni boshladik. Bugun xudo xohlasa manfaatli, chiroyli, ilojini boricha originallardan chiqarishda harakat qilamiz. Narxlar arzon bo'lsa, akalar, o'zlaring поддержка qilib, layklar bosib turasizlar. Birinchi partiyamizga xudo xohlasa Rahmatjon akamiz обзор ni tindiradilar. Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa bugun qo'ylar narxini sindirib beramiz. Arzonroq qilib keldingizmi, ilojini boricha? Telefon qilishsa o'tib ham beramiz. Bo'ldi. Xudo xohlasa, akalar, biz aytilgan narxlardan hammasidan o'tib beramiz. Ilojini boricha kamroq gapirib, qo'ylar yoshini, bo'yini aytamiz, bo'ldi. Bu ortiqcha ko'p gap kerak emas hammaga ham. Hech kimga ko'p gap yoqmay qoldi hozir issiqda o'zi, aka. Ha, ko'p gap eshakka yuk deydi-yu. Ha. Xudo xohlasa narxini bugun arzon arzon qo'yib beramiz. Bo'ldi. Birinchi partiyamizga 4 dona sovliq. 4 dona sovliq, yosh oyligi Nurullo bularni 10 oylik, 11 oylik qilaveramiz. 10 oylik, 11 oylikka xotirjam olavergansizlar. Haqiqiy shalpan quloqlardan zo'rlar. Mana bu qo'y, qaranglar qulog'ini. Haqiqiy uzun aka, 20 chiqib qolishiligi. O'lchab beraveramiz. Bir qator akalar o'lchab berilar ekan. Hammasi dumba, tikka dumba, qo'chqorga qo'shga tayyor. Bemalol qo'shib bu yaxshi bolosini olaverasizlar. Birinchi bolosini o'zim olaman deganlar aloqaga chiqing, xudo xohlasa. Narxi o'ta ham arzon. Bo'ylarini nechiga beramiz? Bo'ylari Nurullo ham taxmin 80 plus minusga olishaveradi. 80 plus minusga xotirjam olaver ekansizlar. Kallalari hamma yo'g'i kelishgan narsa. Jonivorlar qarang. Hammasi qo'zi. Hammasi qo'zichoq ekan, akalar, hali. Xudo xohlasa. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxini buni kelishtirib, yengilroq qilib aytasiz ilojini boricha obunachilarimizga. Akalar, bularda endi narxini aytamiz. Yosh oyligini aytdik, bo'ylarini aytdik. Bulardan mana qo'y qonun ichib ketgani qarang. O'ta yeb xo'rashiliga jonivor. Qarang, Buni qarang. o'rtaqa sahrashini qarang ular. Jonivor haqiqiy qo'ra qo'ylar ekan, buni ham uzunligi ham zo'r ekan. Bular to'rttasini bir joyga narxini ayting. Ular to'rtala ham bir joyga olsa 6 milliondan demayman, o'tib beraman. 6 milliondan demaysiz, kami bor a? Kami bor. 5,5 million optimiga oladi. 5 million 500 ming so'mdan. Aniq ketaveradimi, aka? Yarmi telefon qilishadi, o'lchab ham beramiz bo'ylarini. Akalar, 5 million 500 ming so'mdan haqiqiy tiniq pul bo'ldi, arzon bo'ldi. Rahmatjon aka bugungi narx arzonlataman deyaptilar, yana ham. Buni o'tadigan joyi bormi? O'tadigan joyi bormi? Qanchadan buni? Oldi qochib gap gapirmaylik, vaqt ko'p cho'zilyapti. Dangalini aytib qo'ygan. Optimiga oldim degan odamga Nurullo 100 mingdan demayman, 200 ming o'tib beraman. 5 million 300 ming so'mdan. Ha, Samarqandgacha доставка ichida. O'zi 4 dona, tanlab olishgan beraverasizmi? Tanlab olishgan ham beraveraman. Bo'ldi, aka. Tanlab olishgan mashinada ketaveradimi? Yo'q, tanlab olishi 5 million 800 mingga tanlab olishaveradi. Bo'ldi, akalar. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar, 5 million 300 ming so'mdan kami bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bunaqasi kamdan kam keladi, akalar. Bunaqa bir xil цвет ligini yig'ib olish oson emas. Mana bu qo'y. Haqiqiy o'zim ham ish qildim. Quloqlar shalpan quloq, dumbalar tikka. Aloqaga chiqaveringlar, 5 million 300 ming so'mdan kami bor. Xudo xohlasa biz keyingi partiyalarga o'tamiz, akalar. Mana qo'ylar qaranglar, yurishini haqiqiy go'zal ekan. Maza qilib boqaman deganlar, zo'ridan. Qo'chqor zo'rini qo'shib qo'ying, bolani удар beradi qo'ylar, xudo xohlasa. Aloqaga chiqaveringlar. Qirg'iziston Bishkekdan keltirilgan bir juft sovliq, xudo xohlasa. Qo'chqorga qo'shga tayyor. Tianshan variantligidan akalar, xudo xohlasa. O'ta charchayapmiz mana. Uzoqdan ko'rsatsak mana bunaqa ko'rinadi. Jonivorni qaranglar. Oyoq qo'l o'ta uzun ikkalasi ham. O'ta sog'lomga qo'yaverasizlar mana. Ikkalasi ham ikki tishdan, qo'zidan ikki tishga o'tgan. Qo'chqorga qo'shga tayyor. Qo'chqorni qadri yuribdi bular, akalar. Qo'chqor zo'ri bo'lsa qo'shib qo'ying, bolani haqiqiy удар beradi. Mana shunaqa rangliklarga ishqibozlar ham juda ham serak. Bu qo'yni xaridori o'zi juda ko'p bo'ladi. O'shanga shoshilib telefon qilaverasizlar ilojim boricha. Narxini biz shunday qo'yamiz. Narxini o'ta arzon qo'yaman. Ikkalasi ham zo'r. Narxi arzon. Bo'ylari 80 plyusda xotirjam olaverasizlar. 85 ham chiqadi mana. Qochishni boshladi, bo'ldi. Ketdi mana. Bularda akalar narxi ikkalasining bir joyga bo'lsa 7 million so'mdan bo'lsa kami bor qilib beramiz akalar. Telefon qilib aloqaga chiqaveringlar. Mana. Mana jonivorlar qaranglar. Ikkalasi ham go'zal, maza qilib bo'ylarni o'lchab beramiz. Telefon qilib aloqaga chiqaveringlar. Biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Ushlariga, kastaklariga bahoni berib qo'yasizlar. O birinchidagi bolashligi aka. Ikkinchi bolasi Nurullo. Mana shu ikkinchi bolasi ekan birinchidagi. Bo'ylari ham navcha-navcha qo'ylar ekan gavdari. Sifatiga bahoni beringlar. Onasi bolani zo'r berar ekan. Onasi bolani haqiqiy yorib Ikkinchi tashlar bolani ekan. o'zlari olib qolishdi, u dahshat ekan. Mana uchinchi bolasini olib qolishdi-ya. Ha. Akalar mana bu yonida turgani ikkinchi bolasi ekan. Buni yana bitta tuqqan ekan mana. O'zlari olib qolishibdi. Bolasini Zo'r bergan ekan. Onasini yoshi qanaqa? Onasini yoshi 4 tish Nurullo. Akalar 4 tishdan 6 tishga o'tyapti jonivor. Ha, endi o'tyapti. Bo'ldi aka. 6 tishga olaveringlar bemalol. Xotirjam chiqaveradi. U haligi Bitta qo'yga qo'shsa 6 tish bo'ladi endi bola og'incha. Shunaqa ha. Yana bitta tish bo'lmagan-da bu ham. Bo'ldi akalar. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar Bolasi lekin bemalol. qo'zi hali. Bolasi qo'zichoq hali. Qo'zichoq. Shalpan quloq yana qo'chqardan ham zo'r qo'shilgan ekan. Maza. Bo'ylari qanaqa mana bo'yi? Bo'ylari 80 plyus olib. 80 plyusda xotirjam olaverasizlar a? Ha. Akalar bo'ylari 80 plyusda xotirjam chiqaradi aka. Ona 85 chiqadi endi. O'lchaganmiz o'zimiz. 85 chiqaradi onasi. Chiqaradi. Bolasi ham 82 83 Xotirjam xotirjam. 80 plyus olib yuradi deyapman-da shu. Bemalol akalar. Onasi 85 ekan, bolasi Bolasi 83 ekan. Qiziqqanlar aloqa shuni bitta ushlangchi mana shu bolasini ko'raylikchi. Mana qo'yni qaranglar. Ot u, ot aka. Mana qo'y. Haqiqiy go'zal ekan. Yeb ichishni bilasizmi qorinni? Mana qorni ham zo'r. Mana yoshini ko'rsatib qo'yaylik. Gormonlari ham kelgan. Hali qo'zichoq ekan hali. Qo'zichoq. Mana turishiga e'tibor beringlar. O'ta go'zal ekan mana. Bolasini ham sotarasizmi o'zini? O'zini ham sotaveraman. Bo'ldi. Telefon qilaveringlar. O'zini narxini kelishinglar ammo. Ha. Ikkalasini Juda olsam osonroq bitadi. Bo'ldi. Biz ikkalasini sotsak hisobi tez chiqadi. Nimaga ikkalasi kelgan? Buni ikkalasini oldi qochdi gap gapirmaymizda narxda aytib qo'ygan bo'ldi, tamom. Ikkalasini olgan obunachimizga 18 million demaymiz. Ha. 17 millionga xayrini qilib beramiz. 17 millionga xayriga. 17 millionga xayrini qilib beramiz. Bo'ldi. Akalar 17 million so'm kami bor ekan. Haqiqiy narx Telefon arzon. qilishaversin, kami bor. 20 million, 25 million ya narxlar yo'q akalar. O'zimiz ham Nurullo mana shu qo'yapti 10 milliondan qo'yib turdik-da. To'g'risi 10 milliondan oshib sotiladi, yakkalab sotilsa ham. Lipa joyda ham bu qo'y, bitta bizda emas. Bunaqa sifatli qo'y uncha-muncha odam ochiq hozirgi kunda yaxshi qo'y sotmay qo'ydi odamlar. Saqlayapti. O'zlar zot qilib bolasini sotishyapti ilojini boricha. Bu qo'ylarni bir yil narxini yana hamcha o'tib bering, arzonroq kelgan bo'lsa, arzon kelgan dedingiz-ku. Nurullo 100 ming, 200 ming demayman. 500 ming o'tib beraman. 16 million 500 mingga Toshkentgacha yetkazib beraman. Bo'ldi aka. 16 million 500 ming so'mga telefon qilib aloqa ochganlar Toshkentgacha yetkazib berar ekanlar. O'ta zo'r ekan. Yurishlari ham zo'r ekan qo'y mana. Maza qilib boqib qo'ying, yaxshisini olib boqing. Puliga achinmaysiz aka, dangalida sanagan pulingizga xudo xolasa. Bu qo'ylar laboy mahal qachon sotsangiz ham pul. Gavdalari ham zo'r. 85 bo'g'inligi onasi, bu bolasi 90 lik bo'ladi-da, ha demay. 2-4 tishga o'tguncha. Hali tug'magan, qo'chqorga qo'shilmagan. Qo'chqor zo'ri bo'lsa olib borib qo'shing, maza qilib bolasini oling. Biz keyingi partiyalarga o'tamiz akalar. Kelaverasiz. Jonivor qaranglar, ikkalasini ham haqiqiy video qilgan saring video qilgin keladi. Ko'klaridan, bir xilidan, dasht egizak variantlaridan. Jonivorlar qaranglar, zo'r ekan haqiqiy ikkalasi ham. Hozir maza qiladi obunachilarimiz Nurullo shu bugun. Sog'liqni originalini olaman deganlar telefon qilinglar, bugungi hammalaringni ishlaring bitadi. Dumbalar tikka. Bunaqa juda ham kam keladi akalar. Chiqqanda olib qo'yavering, xudo xolasa maza qilasizlar. Soni yosh oyligi qanaqa bularda aka? Yosh oyligi Nurullo 12 oylik, 10 oylik. 12 oylik, 10 oylik beraverasiz. Bittasi 12 oylik, bittasi 10 oylik. Mana buni garbonoslari o'ta cho'tki ekan, xudo xolasa. Bittasini qo'chqor qo'shga tayyor ekan, ha? Qo'chqor qo'shib olishaveradi har. Ikkalasiga ham avgustda qo'shaveradi bo'ladi. Qo'shaveradi avgustda. Gadalari ham zo'r dumbalar, ikki dumba ekan haqiqiy jonivorlar. Maza qilib boqaman deganlar aloqa chiqaverasizlar. Bundaqasi kamdan kam keladi haqiqiy. Qidirsangiz chiqmaydi shunaqa qo'y. Ochig'ida qidirsangiz 10 millionga ham chiqmaydi. Har bir donasi. Lekin mana chiqqanda olib qo'ying. Narxini ham arzonlat beramiz ilojim boricha. Yosh oyligi 10 oylikka 12 oylik olavergansizlar bemalol. Bo'ylari bittasi 80 plus, bittasi 75 plus. Ikkalasini narxini bitta qo'yamizmi, alohida alohida qo'yamizmi? Bitta qo'yamiz obunachilar. Ikkalasini bir kishi olib qo'yadi, bu qo'yda ajratmaydi. To'g'risida, nimagaki bir-birini ko'tiga tepadi bular. Sifatiga ham ikkalasi ham udor ekan haqiqiy. Bunday qilib xillab qo'yish oson emas haqiqiy. Bir joydan olib kelib olish. Bular narxini aytib qo'ygan, ko'p cho'zmaylik obunachilar. Obunachilarimiz like, kommentariya yozib turishsin, narxini arzon qilib beraman. Arzonroq qilib berasiz. 6 milliondan kami bor. 6 million so'mdan 6 kami million bor. so'mdan kami bor. Ikkalasi 12 million bo'ladi o'shanda. Ikkalasi 12 million bo'ladi, o'tib beramiz. Nima demang, yengilroq qilib ayting. 500 ming o'tib beraman. 11,5 million. 11 million 500 mingga ketaveradi ikkalasi og'oda. Obunachilar haqiqiy 11 million 500 ming so'mga qulay narx bo'ldi. Bundaqa o bittasini olasiz, hademay bittasini sotasiz 10 million yopib qo'yaveray mana. Yaqinroqdan ko'rsatsam mana bunda katta ko'rinadi. Ilojini boricha mana, ilojini boricha akalar mana uzoqdan ko'rsatamiz, ilojini boricha. O'zlaring ko'raveringlar, bundan uzoq bo'lsa qo'y ko'rinmaydi. Qo'yni qanaqaligi, misol ayb nuqsoni bo'lsa ko'rinmaydi. Ilojini boricha mana shu yo'nalishda olamiz. Telefon bo'ylarni o'lchab beramiz aka, xudo xohlasa. O'lchab beramiz telefon. Bor, telefon qilinglar, bo'yini, yoshini, hamma yo'g'ini o'lchab ko'rsatamiz. O'lchab beramiz. Asosan telefonda, asosan bu просто reklamaga chiqariladi. Asosiy gaplar telefonda gaplashiladi. Bemalol aloqaga chiqinglar. 11 million 500 ming so'm bo'ladigani buni. Telefon qilsa o'zlariga o'tib beraman obuna. O'tib ham berasiz. O'tib ham beraman. 11 million 500 ming so'mga akalar kami bor. Bemalol aloqaga Bemalol telefon qilishaversin, kami bor. Bo'ldi. Biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'rib ko'rasizlar aka. Telefon qilsa narxini ham arzon qo'yib beraman. Bo'ldi aka. Obunachilar mana shu qulog'i uzun qo'yimiz. Qulog'i 22 xotirjam chiqaradi, bo'ylari ham zo'r xohlasa 80 plyusda chiqaradi bo'ylari ham. Hali qo'zi hali. Hali qo'zicha qolgan akalar. Mana bu qo'yni qaranglar. Bitta ko'rsatishni mana shu qo'yni ushlab quloqlarni ko'raylik bir qator. Mana qo'yni qaranglar. Garbunisi ham o'ta chiroyli ekan. Hamma yo'q. Ko'ryapsizmi? Quloqni qarang. Mana. Haqiqiy 22 dan so'raganlar. Toza Qirg'izistondan kelgan. Qirg'iziston Beshkek qo'yida xohlasa nasldor. Haqiqiy zo'r g'ayishqovozlar aloqa chiqqan mana. Arashan qo'ydi haqiqiy qulog'i mana bunaqa bo'ladi akalar. Qulog'i kichkina bo'lmaydi arashan qo'ydi. Bu qo'y hali 95 1 metrga yaqinlashadi. 1 metr o'tidan qo'y buni. 1 metrdan ham o'tadi deyishyapti, xudo xohlasa avvalo nasib akalar. Boqishga bog'liq. Qo'y zo'r ekan haqiqiy. Bitta qo'y berinchi qo'ydi. Yebichi ham o'ta kambay. Yebichi ham o'ta kambayn akalar. Buni endi narxini ayting. Narxini o'zini olaman degan obunachilarimizga 9 millionga ketaveradi. 9 million so'mga ketaveradi bemalol aka. Ketaveradi. Oldi qochdi gap yo'q-a? Yo'q. Kami bormi? Kami bor. Obunachilarimizga kami bor. 500 ming kami bor. 8 million 500 ming so'm. 8 million 500 mingga. Akalar 8 million Toshkentgacha yetkazib beraman. 500 ming so'mga Toshkentgacha dastlabki xizmatlarimiz bor ekan. Bemalol aloqa chiqinglar. Mana quloq qaranglar. Haqiqiy o'ta kelgan ekan hamma yo'g'i, shalpan quloq ekan. Xolos, maza qiladi variantni. Bo'ldi. Bitta qo'chqor zo'ridan qo'shib qo'ying. Balonni oling. Balonni bor beradi. Bolalarini 1000, 2000 qilib soting akalar. Bo'ldi. Biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Toza Hisori qo'yga tayyorlardan keldi akada xolasa. Hozir qo'shib olishadi. Tayyor hozir. Polvon o'ta ham zo'r ekan hammasi. Hammasi dahshat. Qora kashtan deysizmi, mana bunaqa qizilidan deysizmi, hamma turidan bor ekan akalar. Hammasi yosh. Hammasi yosh. Yosh. Birinchisiga tug'adi. Birinchisiga tug'adigan variantlaridan ekan. Jonivorlar hammasi qo'zi tish, ikki tish ekan, hammasi xudo xohlasa. Mana bu jonivorlar qarang, dumbalar. Haqiqiy tikka ekan hammasi. Soni nechta bu yerda? Bu soni 9 ta Nurullo. Soni 9 ta, bir pachka bir kishini qo'ygan xudo xohlasa. Bemalol aloqaga chiqingda narxi arzon qo'yib beraman deyaptilar xudo xohlasa. Bo'ylari qanaqa bo'ylari buni? Bo'ylari Nurullo 85 gacha. 85 gacha olavergansizlar. 80 dan 85 gacha xotirjam olavergansizlar. Videoda qanaqa ko'rinyapti bilmayman, lekin qo'ylar haqiqiy bahaybat. Hammasi polvon qo'ylar, dumbalari ham tikka. Birorta yotgani bo'lsa qaytib kelaveradi, qaydan bo'lsa. Qo'chqorga qo'shga tayyor. Shuni qo'shasiz, maza qiladi xolos. Mana shu qo'yingiz bitta o'shirish, ash qo'yingiz o'zim ham shu toza bo'ldi. Mana jonivorni qaranglar. O'ta zo'r ekan haqiqiy. Bu toza kashtan, Nurullo. Toza Hisorisidan ekan mana. Zo'r ekan haqiqiy narxi ham. Narxini ham yengil qo'yib beraman. Narxini ham arzonroq qilib qo'yasiz-da. Arzon qo'yib beraman narxini. Bo'ldi akalar. Telefon qilib aloqa soni 9 dona ya. Soni 9 Bitta qo'chqor zo'rri bo'lsa shuni qo'shib qo'ysa, zo'r bo'ladi. Bizga akalar xudo ikkitadan tuqqanda ham bu 9 tasi voy bu sonini sanab bo'lmaydigan bo'lib ketadi ya xudo xohlasa. Bemalol aloqa chiqinglar, hammasi zo'r. Dumbalar tikkasidan akalar. Mana kallalari ham toza, yeb ichib turib hammasi sog'lom. Mana qo'ydi qaranglar. O'ta Baliq bo'lib ketdi, baliq bo'lib hammasi. Bularda xudo xohlasa 9 tasidan bir joyga bo'lsa narxini ayting. 9 tasini bir joyga olaman degan obunachilarimizga 6 million 500 mingdan yetkazib beraman. 6 million 500 dan ha? Yetkazib beraman. Bo'ldi akalar. 6 million 500 ming so'mdan 9 tasini bir kishi olganga kami bor ekan akalar. Telefon qilib aloqa ochib ko'ringlar. Kamini qilib, chiroyli qilib dastavkalarni qilib yetkazib beramiz. Hech kim aytganiga sotmagan. Mana bu razrezini qarang, o'ta chetka hammasi. Xudo xohlasa. Simjim toza kashna variantida. Xudo xohlasa bunaqa kamdan kam uchraydi. Chiqqanda qo'yavering, arziydi hozir. Bu akalar oxirgi partiyamizni videoni oxirigacha ko'rganlarga rahmat, ketkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar akalar. Biz keyingi partiyalarda yangi partiya olib kelganda uchrashamiz hozir. Bu qo'ylarga shoshilib telefon qilinglar. Soni chegaralangan hozircha, lekin topib beramiz. Demak, aloqa qo'yinglar. Mana shu videoni qachon, qaysi vaqt ko'rsangiz ham telefon qilavering, bizda bunaqa qo'ylardan uzilmaydi aka. Uzilmaydi Nurullo. Bo'ldi. Hammaga rahmat.